Xotira va qadrlash kuniga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda qayd etilganidek, fashizm ustidan qozonilgan g'alabada xalqimizning ham mardonavor va salmoqli hissasi unutilmas haqiqatdir. Sana munosabati bilan Namangan viloyatida ham urush qatnashchilari hamda mehnat faxriylariga hurmat e'zoz ko'rsatilib, turkum uchrashuvlar, muloqotlar, tadbirlar o'tkazilmoqda. Bu yil 95-chi bahorlarni kutib olgan Abdusalom Boborahmonov Namangan tumanining Xonobod qishlog'ida istiqomat qiladilar. Xonadonlari har kuni mehmonlar bilan to'la. Bugun ham deputatlar, nuroniy, mahalla jamg'armalari vakillari, Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi faollari yo'qlab kelishdi. Ko'ksilariga sharaf lentasini taqib qo'ydilar. Bobo 2-chi jahon urushiga otlanganda Navqiron 18 yoshda edi. Orden medallar matonatlari belgisi. Urushdan qaytgach pedagogika institutida o'qidilar va 1984-yilgacha qishloqdagi 27-chi maktabda o'qituvchi, direktor bo'lib ishladilar. Hozir keksalik yoshini surayotgan hazrati inson. Vatanimiz tinch, yurtimiz obod, shukr, ming shukr dedilar duoga qo'l ochib. Bu hamma narsa tinchlikka bog'liq ekan. Hamma narsa. Tinchlik bo'lsa, salomatlik ham yaxshi bo'lar ekan. Qilinayotgan ishlar ham. Mana qayga borib qarasangiz, qurilish ketyapti. Imorat qurilish. Imorat bo'lgandan keyin obod bo'lar ekan. Ko'rib havas qilasiz. Darhaqiqat, fashizmni tormor etganlar qadr og'ushida, g'amxo'rlik og'ushida. Prezidentimizning farmonlari bilan har bir urush qatnashchisiga 7,5 million so'mdan pul mukofoti belgilandi. Bu yurtning hurmati, davlatning e'tirofi va keyingi 2 yilda joriy qilingan imtiyozlar bobolarimiz ko'nglini tog'dek ko'tarmoqda. 2-chi jahon urushiga Namangan viloyatidan 78 ming nafar er-yigit otlangan va ularning teng yarmi janglarda shahid ketgan. Viloyat markazidagi nomlari abadiylashtirilgan xotira xiyoboni esa muqaddas maskan. Ayniqsa o'sib kelayotgan yosh avlod uchun ibrat maktabidir. Bugun Yoshlar ittifoqi viloyat kengashining asosiy tadbirlari mazkur tabarruk joyiga ko'chgan desak, aslo mubolag'a bo'lmas. Bayram tantanasi arafasida mana 2-chi jahon urushi faxriylarini uylariga borib, mana shu mehribon nabiralar loyihasini o'tkazyapmiz. Bu yerda mana shu urush faxriylarini holdan xabar olib, shu bilan bir qatorda urush davridagi voqealarni yoshlarimiz bilan o'rtoqlashyapti. Yoshlarimizni bevosita harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashimizga ham bir dastur amal bo'lib xizmat qilyapti. 2-chi jahon urushi qatnashchisi 95 yoshli Jakbarali Bobo Sodiqov ham Xotira xiyobonidagi yoshlar va aholi vakillari bilan o'tkazilgan uch avlod uchrashuvida beshafqat urushning olovli jangohlari to'g'risida so'zlab berdilar. Ularning qahramonliklarini esa hech kim hech qachon unutmaydi. Hammamiz ham qalbimizda tinchlik, tinchlik, tinchlikni tilaymiz. Endi mana shu hozirgi olib o'tgan nimalarimizda yurtimizga ko'z tegmasin, yurtimiz tinch bo'lsin. Shu odamni siyosati butun elga, xalqqa, dunyoga yoqqan uchun bu odam haqiqiy izzat hurmatda bo'lyaptilar. Man bu kishida olborayotgan qaysi shaharda bo'lsinlar, man shu kishi bilan televizor orqali bilaman. Man shu kishini so'zini, nutqini, bu kishiga bo'layotgan hurmatlaridan zavq olib tomosha qilib farzandlarimiz baxtli bo'lsin. Endi hammani ham mashinada turibmiz, qalbidagi yaxshi tilaklar bo'lsin. Fashizm ustidan qozonilgan buyuk g'alabaga 74 yil to'layapti. O'tayotgan har bir daqiqa esa har birimizni vatanga sadoqat hissi bilan yashashga, doimo hushyor va ogoh bo'lishga undaydi.